Andijon viloyati Asaka tumanida 20 yoshli qiz mashinadan tanasini chiqarib harakatlangani aks etgan video tarqaldi. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati holat yuzasidan ma'lumot berdi. Unga ko'ra, holat 18-may kuni soat 23:50 atrofida Asaka tumani hududida sodir bo'lgan. 1998-yilda tug'ilgan fuqaro o'zining Gentrasda tanishining tug'ilgan kunidan uyga qaytib kelayotgan vaqtida o'zi bilan birga kelayotgan 2003-yilda tug'ilgan fuqaro mashinaning salon qismidan tana qismlarini chiqarib harakatlangan. Holat boshqa bir fuqaro tomonidan video tasvirga olinib, ijtimoiy tarmoqlarga joylangan. Mazkur holat bo'yicha viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan qoidabuzarlarga nisbatan tegishli tartibda qonuniy chora ko'rilib, boshqarma boshlig'ining birinchi o'rinbosari ishtirokida profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi.